Xullas, biza Shohramondagi mashhur mosh kishira ekanmiz, o'sha mollarni tiriklik holatda tiqib yuboradigan qozonga. Jaydarlar, har xil мужик lar tanlovi bo'lgan, hozir sizlarga ko'rsataman. Maniki, bu yoqda Shahzod Production, bu yoqda odamlar. Lekin qozon to'la. Bu yoq uch qahramon, o'sha mashhur Gulbozor. O'tiribmiz jaydarchasiga. Mosh kishira номер 1. Men oldin евроремонт tashlab yurgan vaqtlarim yegandim. Qurilishda ishlab yurgan vaqtlarim. O'shandan keyin yemagandim. Hozir yedim. O'sha vaqtlar esga tushdi. Lekin zo'r. Haqiqatan buni yegandan keyin bo'ydoqlarni uylangisi, uylanganlarida esa eslagisi keladi. Sen nima qilasan? Tirnoqqa qilamiz, холка. Biza tirnoqqa qilamiz, молодец. Bu ham ancha tarbiyali bo'lib qoldi, buni ham odam qilyapman. Man sportchi, menga qo'shilib bu ham bo'lyapti sportchi.